Mavzularimizni davom ettiramiz. Bizda demak qavsiz ifodalarda amallarni bajarish tartibi. Qarang va o'rganing va faqat qo'shish va ayirish amali qatnashgan ifodalar. Birinchisini ko'ramiz. Xonada 10 ta stul bor edi. Farrosh 4 ta stulni olib chiqib, ikkitasini qaytardi. Xonada stullar nechta bo'ldi? Demak, qizaloq yechgan usul bu mening bajarish usulim. Ya'ni birinchi 10 tadan 4 tani ayiradi. 6 natija chiqqandan keyin 6 ga 2 ni qo'shib 8 ta demak natijani chiqarib oldim. O'ng tomonga qarasak, aynan bizda mana shu rasm aks ettirilgan. Deylik, bizda 10 ta stul bor. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Demak 10 ta bizda stul bor. 4 ta stul olib chiqib ketildi. E'tibor beradigan bo'lsak, 4 tasi olib chiqiladigan bo'lsa, mana bu yerdan demak 4 tasini olib tashlaymiz. 1 2 3 4. Aynan bizda nechta qoladi? Mana bu yerda demak 6 ta stul qoldi, chunki 10 tadan 4 tani ayiramiz, 6 ta qoladi va bunga yana 2 ta stul qaytarilganligi uchun 2 ta stulni yana qo'shib olamiz. Ya'ni 6 plus 2 javob 8 ta stul bo'ladi. Endi mana bu ukamizni demak yechgan usuli esa bu men bu usul bilan bajardim. Ya'ni 10 minus 4 plus 2. 10 dan 4 ni ayiradi. 6 bo'ladi. 6 ga 2 ni qo'shadi. 8 natijasini chiqardim. Demak, bizda qo'shish va ayirish amali qatnashgan ifodalar bo'lganda biz ketma-ket demak hisobni demak bajarsak bo'ladi. Xuddi mana bu ko'rinishda.